zaman o zaman. O zaman salın. Burada, burada, burada. Saatim allama hal bo'lib qoldi. Qayerda yurgan ekan dedi. Bir kunmas, bir kun shu otang meni tamom qiladi-da. Haligacha kelmadi. Buncha peshonam shor bo'lmasa, ya so'xatga qarangichi bo'ldi. Qayerlarda yuribsiz-a? Bo'ldi qil. Nima, yana o'sha ulfatlaringiz bilan birga o'tirdingizmi? Men sizga shu maqsadda tekkanmidim? To'ydan oldin nimalar degandingiz menga? Esingizdami? A? O'tir deyishganda yo'q deyolmadim. Shunga nima qildi? Nima qildi deysizmi? Atopish tutishingizning mazasi yo'q-ku. Yetmaganiga har ikki kunda ichganingiz ichgan. Aroq chiqargani ham uyi kuysin iloyim. Bo'ldi. Bas. Yotib kirib uxlab ertaga gaplashamiz. Ahmoq bo'lmasam sizga tegarmidim, ha? Umrimni xazon qilib. Mana qizim. Qara. Dadangni ahvolini ko'rib qo'y. Yana ichib kelibdilar bu kishi. Hatto seni bir qarab ham qo'ygani yo'q. Bag'riga bosib ham qo'ygani yo'q. Va qizingizni bundoq quchoqlab erkalatsangiz bo'lmaydimi? Bor kir deyapman senga. Baqirishni bilasiz. Bo'ldi, bo'ldi assalom. Hozir uxlaymiz. Nima bo'ldi? Dard bo'ldi, balo bo'ldi. Turishingizga qarang. Qachon aroq ulgurga to'yasiz? Qachongacha chidashim kerak sizga? Qachon odam bo'lasiz bilmadim. Ertabdan boshlamagan xotin, iltimos. Undan ko'ra birovimizni qilib ber, qornim och. Ishga borishim kerak. Erkak bo'lib turib, bunda ro'g'izg'orni ham qoylatib qo'yganingizni boshqa gapidi. Hech narsa yo'q uyda. Nima ovqat qilishni bilmayapman. Xotiningiz, bolangiz och qolsa-yu, siz ko'chada kayf safo qilib yursangiz. Nima qilay? Qop quruq xaladzenlik ham. Kunni ham zahar qildim ertalabdan. Nima? Hali men zaharim bo'lib qoldimmi? A? Dadasi. Vaqtli qaytibsiz. Ahvolingiz yaxshimi? Dadasi, oynaga bir qarang. Bu nima ahvol? Xuddi ertaga jahon urushiga ketayotgan odamga o'xshaysiz. Qani bunaqada kasal-pasal bo'lib qolishingiz mumkin-ku. Nima qildingsan? Ah, nima qilay? Boshqalarga o'xshab, unda ko'chalarga chiqing. A chollarga o'xshab, unda bir choyxonalarga chiqib, yozilib keling deyman-da. Hadab uyda o'tiravermasdan, xotinlarga o'xshab. A yoshingiz ham mana ancha katta bo'lib qoldi. Mahalladagi marakalarga qo'shiling deyman-da. Bu nima ahvol? Avvallari bunaqa emas edi-ku. Mana kecha mahalladagi Rustam akani nabirasi kelib, Murat akam albatta biznikiga chiqsinlar ekan, buvam gap beryaptilar deb tayinlab aytib ketdi. Mana bormadingiz.
Ha sizi taklif qilgan odam xafa bo'ladi dedi. Dadas. Hali ham kech emas. Kiyimlaringizni almashtirib, Rustam akanikiga chiqing. Bahonada ozgina yozilib ham kelasiz. Qaysi yuz bilan Rustam akiga chiqaman? Ha? Qaysi yuz bilan odamlarga ko'rinaman? Ha, qizi yerga tiqib yubordi-yu. Ha? Qora yer qildi-yu. Ya qo'ni qo'shni mahalla ko'yini oldik qanaqa ko'rinamanman? Odam bo'lmadim u meni. Erkakman. Ko'chaga chiqa olmay qoldim. Ey Alloh akbar. Ochiq ekan-u. Assalomu alaykum oyijon, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, bolam. Voy oyijon, rosa sog'inib ketdim, yaxshi qildingiz kelib. Keling, keling oyijon. Dadam yaxshimilar? Yaxshimisiz? O'zingiz yaxshi oldingizmi? Necha o'shamal o'chirdi oyi? Seni sog'indim bolam, seni sog'indim. Men ham sog'indim oyijon. Keling. Yaxshi qildingiz oyijon kelib. O'zingizni kelib o'tirdim, rosa sog'indim sizlarni. İşten boşatıştı. Endi nima qilaman? Uyda ro'zg'orda hech nima qolmagan. Nigora ulbul olib keling deganda, pul ham yo'q. Chinursin o'sha sevgini ham. Yoshlik qilib qo'yganimizda endi nima qilishga boshim qotgan. O'ylanib boqish kerak. O'zi shu uydan zerikib ketdim. Qachon qarasa bir kamchilik, hech tugamaydi. Sal kech qolib borsang ham janjal to'polan. Ey xudo, nima qilay, nima qilay? Nima gap? Tinchlikmi? Nimasini aytay oyi? Qudrat akam bilan hech kelisha olmayapmiz. Nega? Keyingi vaqtlarda ichkilikka berilib ketyaptilar. Topish tutishni ham mazasi yo'q. Gapirsam urishib beradilar. Baqiradilar. Shunaqa degan qizim. Boshida sen o'zing shuni tanlading. Senga qancha aytdik, ko'nmading. Ha shu yigitdan boshqasiga tegmayman deb turib olding. Dadang ham boshida norozi edi, qarshi edi. Nima keragi bor edi yolg'on aldovlar bilan to'y qilish? Dadang ham yuzini yerga qaratding, yuzini qaro qilding. Nima keragi bor edi shunaqa ishlarni? Mana endi o'zing jabrini tortib o'tiribsanmi? Ota-onani gapiga kirish kerak edi o'sha vaqtda. Bilaman. Bilaman oyi. Hamma ayb o'zimda. Nima qilishimni bilmay o'tiribman endi. Mayli, qo'yavering oyi. Bo'lar ish bo'lib o'tdi. O'zingiz yaxshimisiz? Dadam yaxshi yuribdilarmi? Dadang ham ancha o'zini oldirib qo'ygan. Avvalgidek emas. Turishimni qara. Ha senga ulbul olib kelgandim. Qizingga ham olib kelgandim. Paket deydi. Tur, olib kel. Xo'p. Ey, Qudrat. Halilsan, o'rto. Yaxshimisan? Rahmat, Azat. O'zing yaxshimisan, tinchmisan? Ishlaring yaxshimi? Ha, rahmat. Ko'rishmaganimizga ham qarab, roppa-rosa bir hafta o'tdi. Ha, gapirma. O'zi zerikib turgandim. Bu sherigi ham yo'q. Yur, birga o'tir, bir mashat qilaylik.
Mani hisobimdan xotirami? Asad, hozir kayfiyatim yo'q. Boshqa safar borarmiz shunga. Endi shunaqa qilmagin og'ayni. Men taklif qilganda bir marta yo'q demagin. Bitta zo'r joy bu. Shu yaqin atrofda. Borasanmi? Mayli, qo'ymading, qo'ymading. Ketdik. Ana endi o'zingga o'xshading, o'rtoq. Yur, ketdik. Anladik. Ha, o'rto. Yo'qchilik yomon. Uning ustiga ishdan bo'shaganing ham yomon bo'pti-da. Sen tushunaman. Dard kelsa, qo'sha-qo'sha keladi degani ham shu bo'lsa kerak-da. Endi nima qilishni bilmay qoldim. Hammasi raso bo'ldi. Do'stim, mana bitta yaxshi taklif bor. Lekin aytsam ekan, aytmasam ekan, ha? Xo'sh, qanaqa taklif ekan? İstasen aytaman, istamasan yo'q. Faqat noto'g'ri tushunib qolma. Gapir. Xullas, mana bir yaqin tanishim bor. Juda ham badavlat inson. Shular necha yildan beri farzand ko'rish olmayapti. Bormagan shifokori, bormagan joyi qolmadi. Asra bo'lsa, bilasan, juda qiyin bizani sharoitda. Tushunmadim, xo'sh. Men nima qilishim kerak? Shunga qizingni bersin. Yaxshi gene pulli bo'lardi. Birinchidan, qarzlaringdan qutulasan. Ikkinchidan, ancha oyoqqa turib olasan. Ham yoningda puling qoladi. Qudrat. Bu odam yaxshilikni biladigan odam. Sen elbet öyle razı kılışadı. Öyle ki bitti maşını, yok ki bitti uy. Hiç nersemez. Bunun üstüge bakana da bitti yan yüylü, bitti maşinali bu arası. Şunu hep sen mi? Kan, al değil. Asad, sen hozir menga qizimni sotishni taklif qilyapsanmi? Yo'q, o'rta. Sotish deb hisoblamagin. Men ularga sovg'a qilishingni xohlayapman. Sovg'a? Yaxshi bo'lardi, o'rta. Albatta, sen qarshi bo'lmasang. Xullas, sen yaxshilab o'ylab ko'r og'ayni. Xotining yoningda yana farzandli bo'laverasan, xudo xolisi. Istasang, telefon raqamini yozib berishim mumkin. O'zing gaplashib olasan. Ey, ular juda ham yaxshi insonlar. Bilaman, gaplarim senga og'ir botyapti. Qizing, ko'rging keladi, sog'inasan. Ana shunaqa paytlarda borib ko'raman desang, ular hech qachon eshikni yopib qo'yishmaydi. Hey. Ol. Endi ichaylik. Yaxshilikka.
bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Qani mana bu filmlar bor ekan. Mana, mana, mana. Ha? Mana. Nima qilsam ekan? Asad aytgandek o'sha odamga qizimni berib yuborsammikan? Bunda yashab bo'lmaydi axir. Biror nima qilishim kerak. Mashina beran dedimi? Uy ham berishi mumkin dedi. Katta pul olsam-chi? Yaxshi bo'lardi. Oyoqqa turib olardim. Yaxshisi qizimni berib yuboraman-da, keyin Nigoraning javobini beraman. Uyiga haydayman. Shunisi yaxshi. Qachongacha bunday muammolarning ichida yashayman? Asad to'g'ri aytibdi. Istasam keyin yana farzandli bo'lib olaveraman. Nigora. Boshim qotgan. Nima qilishni ham bilmayapman. Ro'zg'orimda to'la kamchilik. Qudrat akamni topish tutishi yaxshi emas. Uni ustiga bugun ishdan bo'shadilar. Boshlig'i bilan kelisha olmaganmish. Yana hozir ijarada turibmiz. Oy ham tugayapti. Ijara pulini so'rab kelishadi shu kunida. Eh, dugonajon. Bu o'ldim kuydimlari bilan tirikchilik qilib olmas ekan. Ay, bu zinda. O'zing o'sha betayin Qudrat akaga turmushga chiqib ketding. Yaxshi yigitlar ham bor edi-ku. Bilganimda turmush qurarmidim. Mayli, siqilma, bir yo'l topilib qolar. Xudo xohlasa. Bo'pti, dugonajon. Senga o'zim qo'ng'iroq qilaman. Xo'p. Nigora, senin bir gapın var. Ne magia? Tinchlik mi? Kecha bir dostumni uchratib qo'ygandim. Xullas, dostumni bir tanishi bor ekan. Necha yillardan buyon farzandli bo'lish olmayapti ekan. Shunga farzand sotib olmoqchi ekan. Xo'sh, buni bizga nima aloqasi bor? Men o'yladimki, nima desam ekan. Ko'rib turibsan, sharoitimiz yaxshi emas. Uning ustiga qiynalib qoldik. Qarzlarimiz bor. Balki qizimizni shularga bersak nima deysan? Nima? Nimalar deyapsiz? Qanday qilib qizimizni sotamiz? O'ylab gapiryapsizmi gapingizni? A? Yo'q. Nigor, men noto'g'ri tushundim. Sotmaymiz, shunchaki ularga beramiz. Ular esa puldan bizga yordam qiladi. Ancha o'zimizni o'ylab olarmidik? Nigora, yaxshigina pul ham berar ekan. Nomerni ham berdi. Biz yana farzandli bo'laveramiz, Nigora. Yaxshilab o'ylab ko'rgin. Qudrat aka. Men bolamni sotmayman. Eshityapsizmi? Sotmayman hech qachon. Jinursa hammasi. Ko'chaga chiqib kelmasam bo'lmaydi. Alo. Assalomu alaykum opa. Yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Ishlar bilan charchamasdan. Rahmat, shukr, yuribmiz. Ha,
Şu desiz bugün bir ortağımı uçuratıp koygandım. Ha, yakın Ulfatım apa. Yakında farzantli bo'pti. Ha, mana aytyapman-ku. Xullas, ancha qiynalib qolgan. Chaqaloqmi? Yo. Qiz bola. Ha, oydakkina qizaloq. Pullar rosa qiynalib qolgan o'zi ham. Xullas, sizning nomeringizni berib qo'ydim, opa. Telefon qiladi. Menimcha rozi bo'lsa kerak. Endi bu yoq o'zingizga bog'liq. Obdom gaplashib olasiz, opa. Xo'p, opa. Bu ish ham xudo xolasi o'xshab qoladi. Opa. A ish bitsa, meni ham bir xursand qilarsiz, ha? Ha, rahmat opajon. Sağ bo'ling. Qudrat aka. Dadam rozi bo'lmayaptilar. Qiz bola boshim bilan men nima ham qila olardim? Ayting. Nigora, axir men seni yaxshi ko'raman. Men ham. Lekin ota-onamga qarshi bora olmayman. Bu qo'limdan kelmaydi. Axir sevgimiz uchun kurashimiz kerak. Ularga aytishimiz kerak. Yo nima, menga ishonmaysanmi? Ishonaman albatta. Nigora, seni eng baxtli ayol qilaman. Ishon menga. Hech qanday kamchilik bo'lmaydi. Istaganingni muhayyo qilaman. Faqat meniki bo'lsang bo'ldi. Sotamiz dedilar. Xudoyim, o'zing to'g'ri yo'l ko'rsat. Alo. Qizim, yaxshimisan? Yaxshi o'tiribsanmi? Oyjon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Nabiram yaxshimi? Yaxshi. Uxlayapti hozir. Oyjon, ovozingiz sal g'alatiroq. Tinchlikmi shuqalib? Ha, tinchlik bo'lam. Tinchlik. Dadang og'zigina mazasi yo'q. Nima bo'ldi? Shifokorga boring desam hech ko'nmayapti-da. Endi bilasan-ku, dadangning qasarligini. Oyi, nega shuni menga ertaroq aytmadingiz? Ha, nimayam derdim senga, bolam. Mayli, oyi, o'ylamang. Ertaga ertalab boraman. Qizim, dadangni jahli chiqmasmikin? Baribir boraman. Kechirim so'rayman dadamdan. Mayli, qizim. O'zing bilasan. Ehtiyot bo'lib kelgin. Xo'p, ertaga ko'rishamiz, oyijon. Qayerda yuribsiz? Nima ishing bor? Nimaga jahl qilasiz menga? To'g'rilikchi so'radim-u? Xotiningiz mana axir. Xotin degan eriga yordamchi bo'ladi. Qiyin paytlarda yonida turadi. Sen bo'lsang, vaysashdan boshqasiga yaramaysan. Sendagi xotinni boshimga uraman.
Sonyaga opa, yaxshimisiz? O'sha chaqaloqning onasi menman. Siz men Malika bo'laman. Eshigingiz ochiq ekan. Kim ekan dadasi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalom. Adashmasam siz bilan kecha telefonda gaplashgandim. Men Malikaman. Tushunmadim nega ora? Dadasi, to'g'risi men siz uchun hamma narsaga tayyorman. Sizni bunaqa siqilib yurishingizni ko'rib chidab tura olmadim. Keyin bergan raqamingizga o'zim qo'ng'iroq qildim. Qani, keling. Keling. Shunda odam emasmi oldinroq, ha? Kiring. Uzr, bezida qildim bemahalda. O'tiring. Bemalol. Xullas, hamma gapdan xabaringiz bo'lsa kerak-a. Asad aytgandir? Ha, aytgan, aytgan. Unday bo'lsa, maqsadga o'ta qolay. Mana, bu yerda ro'parasi 20 ming. Kamtsiyli yana beraman. Xohlasanglar, mashinamni, uyimni nomingizga rasmiylashtirib beraman. Hujjatlarni hammasini tayyorlab qo'yganman. Farzandingizga o'z farzandimdek qarayman. Bu yoqda xavotir olmanglar. Keyin xohlagan paytingizda borib ko'rib turishingiz mumkin. To'xlasa, hech kimdan kam qilmay katta qilaman. Olib chiq. Bola sizga o'zi nimaga kerak? Nima sababdan farzand sotib olyapsiz? Bilasizmi, senim? Alloh kimgadir farzand berib sinasa, kimgadir bermasdan sinarkan. Xo'jayinim bilan bormagan joyimiz qolmadi. Lekin Alloh bizga farzand bermadi. Necha yildan beri Xudodan farzand so'rab duo qilamiz. Bu baxt bizga nasib qilmadi. Bola asramoqchi bo'ldik, lekin hujjat ishlari juda ham qiyin ekan. Shuning uchun bu ishga qo'l urishga majbur bo'ldik. Lekin sizlarga kattakon rahmat. Bolalarga o'zim qizimdek qarayman. Endi adajon sinoldiga o'faraylik. Xo'jayinim ham juda ham xursand bo'ladigan bo'ldilar. Sizlarga kattakon rahmat. Qani? Xayr hammaga. Mayli, men bora qolay. Yaxshi qolinglar.
Kursan mı siz yendi? Ah! Koyunist doldu mu? Bolamız yok. Bolamız yok yendi. Odamlar qancha tirnoq qazar. Bizga Xudoyim farzand berdi. Hozir bu ishni qilsam, Alloh meni kechiradimi? Yo'q. Sotmayman bolamni. Men jigarbandimni sotmayman. Tushunyapsizmi? Kerak emas menga puli. To'xta, Nigora. Salim man, canım man. Opa, opa keçirasiz, to'xtang. Nigora. Ha, tinchlikmi? Pul kam chiqdi mi? Yo'q, pul kam chiqmadi. Xohlasangiz yana qo'shib beraman. Yo'q, opa biz bolamizni sota olmaymiz. Iltimos, pullaringizni oling. Nigora, esingni yig'. Qizimiz yaxshi yashaydi shu opa bilan. Bo'ldi qil. Nima Nigora? A, nima Nigora? Siz ham otammisiz? A? Men sizni deb ota-onamga qarshi chiqdim. Siz bo'lsangiz mana shu pullar uchun o'zingiz bolangizni sotyapsiz. G'ururingiz bormi sizda? Opajon, iltimos, siz ham ayol kishisiz-ku. Biz bolamizni sota olmaymiz, opajon, mana pullaringiz. Bo'ldi. Bu pullarni qaytarib olmayman. Bolangizni olmasam ham. Demak, bunda ham bir hikmat bor. Xudoyim shunaqasiga buyurgan ekan. Ayol kishining mardligi, g'ururi sizning yonida ustun bo'lib chiqdimi? Endichi, mana bu pullar. Olib qo'ying. Biror kuningizga yarab qolar. Xayf sizga bola, xo'pmi? Xohlaganingizcha yashang mana shu pullarga. Ming la'nat sizga. Nigora. Dadasi. Dorilaringizni olib keldim. İçim ham doriga to'lib ketdi. İçing. Dadasi. Algi qizingiz kelgandi. Eşik tagida turibdi. Kirsam aylama. Nigora? Nigora? Dadajon. Ona qiz. Dadajon. Dada, meni kechiring. Afsusdaman. Ona qiz. Kechirdingiz-a, dadajon. Qizim. Shuncha paytdan beri kelsam bo'lardi-yu, qizim. Bilsang. Ota-ona hech qachon bolasidan xafa bo'lmaydi, qizim. Bilaman. Xafa bo'lsa ham, baribir kechirib yuboradi, qizim. Ota-ona bilsang, farzand uchun jonini ham fido qiladi, qizim. Sen nima bo'lganda ham meni erkak to'yimsan.
Erke doyumsan kızım. Benim balamsan. Ben seni allakaçon keçirgen ben kızım. Allakaçon. Allakaçon. Rahmet dedeceğim. Buldu kızım. Hadi bir yıklayıverim. Ben eşki karayı bulmasam. Siz? Nigora, beni kechir. Men nafsimning gapiga quloq soldim. Farzand degan bebaho boyligimizni sotmoqchi bo'ldim. Oldingda aybdorman. Seni keyin kızımızı judayam sog'inib ketdim. İltimos, menga yana bir bor imkon ber. Kiring.